Xitoydan kelgan pasilkalarni ko'rsatishda davom etamiz. Bu safar bizda mana bu og'ir karobka kelgan, ichida ham juda ham qiziqarli narsalar bor. Endi pasilkamizni ochamiz va bizga buning ichida juda ham qiziqarli mahsulot kirib kelgan. Oldin karobkalari bu yerda, hozir mana karobkasiligini ham ko'rsatib o'taman. Va buni pasilkamizning ichidan xuddi mana bunday soatlar chiqib keladi. Endi soatlarni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Pasilkamizning ichidan mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan Casio soatlari kirib keladi. Hattoki mana bu joyida ham Casio brendi yozilgan va holanki bu haqiqiy Casio brendi ishlab chiqargan soat emas. Buni ikki xil variantini olib kelganmiz. Birinchisi mana bu ko'rganingizdek, mana bunday metallik ko'rinishi va ikkinchisi mana bunday silikon remeshokka ega bo'lgan qora rangli Casio soati. Va bizda bu yerda ichida yana boshqa Casio brendi soatlari ham bor. Umumiy hisobda 100 ta olib kelganmiz va bu yerda endi soatimizni korobkasi bo'ladi upakovka qilishimiz uchun. Va xuddi shunaqa upakovkalangan bo'ladi. Endi nimaga bu korobkasini o'zi alohida bunaqa kelgan? Sababi bu brend mahsulot bo'lganidan keyin, ya'ni brend kopiyasi bo'lsa ham klientga chiroyli ko'rinishda yetib borish uchun yo'lda transportirovka jarayonida bu ezilib boshqa jarayon zarar yetmasligi uchun xuddi shunaqa qilib yuborishadi va biza bu yerda har bitta soatni alohida shunday paketlarga upakovka qilishimiz mumkin bo'ladi. Mahsulotni sotib olishga keladigan bo'lsak, Casio soatlarini 16.88 dan donasini 14 yuanga, 100 tasini 1400 yuanga sotib olganmiz. Va buni dollarga chaqiradigan bo'lsak, donasi 1.92 va 100 tasi 192 dollar evaziga sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Va buni dastavkasi uchun O'zbekistonga kelguncha 56 dollar to'ladim. 6 kilodan oshiqroq vest bo'ldi va buni общий summasi 248 dollardan menga to'g'ri keldi va donasiga hisoblaydigan bo'lsak 248 dollar, ya'ni 2.5 dollarga yetib keldi. Dollar kursiga hisoblaydigan bo'lsak, xuddi shu soatni men O'zbekistonga 30 ming so'mdan sal arzonroq summaga olib kelganman. Mahsulotim O'zbekistonga kelgan vaqtida uni qanchadan sotishimni bilib olish uchun Instagramdagi internet magazinlarini ko'rib chiqdim va narxlarini solishtirdim. U yerda o'rtacha narxlar 130 ming so'mdan 150 ming so'mgacha sotilmoqda ekan. Agar men soatlarim O'zbekistonga kelgan vaqtida har bittasini 100 ming so'mdan sotsam ham menga har bittasidan 70 ming so'm daromad qolar ekan. Xo'sh, endi bu yerda har bittasida 70 ming so'mdan daromad qo'yganidan keyin menda umumiy hisobda 7 million. Oling, har bit reklama yoqamiz, Instagramda target qilamiz, boshqa qilamiz. O'shalarning xarajatini olib tashagan taqdirimizda ham har bittasidan 50 ming so'mdan sof foyda qoldi deganimizda ham bizning sof foydamiz 5 million so'm pul bo'ladi. Ya'ni biz 248 dollar sarmoya tikkanimiz bilan 5 million so'm sof foyda oldik. Bu yerda qilgan xarajatlarimizdan tashqari. Agar sizga ham Xitoy bilan biznes mavzusi qiziq bo'lsa, profilimga obuna bo'ling. Bu yerda har kunlik ma'lumotlarni berib boraman.